Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 47-chi darsimizning 4-chi qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 31-chi misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyapti, agar kasrning surati mana shu martda kamaytirilsa va mahraji esa martda ortilsa, u qanday o'zgaradi deyilyapti. Misol uchun bizga x taqsim y ko'rinishidagi kasr bergan. U s ga teng edi. Dastlab birinchi holatda. İkinci holatda aytilyapti, 2 deylik. Kasrning surati martda kamaytirilsa deyapti. Ya'ni bu nima degani bu? 6 3 18, 1ni qo'ysak 19. Demak, suratimiz nima bo'libdi? Bo'lingan, ya'ni kamayarkan 19 taqsim 3 ga. Taqsim. Endi martda kamaytirilsa va mahraji esa martda ortilsa, ya'ni y ko'paytirilgan 4 8 1ni qo'ysam 9. 9 taqsim 2 ga ortilsa deyapti. Mana shu kasrning qiymati qanday o'zgaradi deyapti. Tenglik. X ko'paytirilgan deyman mana buni 3 taqsim 19 ga teng, to'g'rimi? Taqsim. Bu nima degani? 9 y taqsim 2 degani. Bu yerda mana bu x suratga ko'payatsa 3 x taqsim bo'ladi. Mana 19 pastga tushadi. 19 ko'paygan 3. 9 y deganim 9 y. Mana bu 2 esa suratga chiqib ko'paygan 2 bo'ladi mana bu yerga. Tenglik. Endi nima bo'lyapti bu yerda? Hop, mana bu 9. Mana bu 9 bilan 3 ni qisqartirib borsam bu yerda 3 qolyapti. Demak, suratda 2 ko'paygan x, 2 ko'paygan x taqsim 19 ko'paygan 3, 9 kuruş 27 ning 7si, ikkisi yonida qo'ysam 9 kara 3 kara 1 3 57 ekan. 57 ta. Mana shunga teng ekan do'stlar endi. Endi qaranglar, dastlab mana shu holatda bo'lsa, bu nima bo'lyapti? X taqsim y ko'paytirilgan 2 taqsim 57 ga teng. Endi bu ortyaptimi, kamayyapti do'stlar? X taqsim y bo'linma holatiga o'tsam, bo'linma holatida 57 taqsim 2 ga teng. Demak do'stlar, dastlab kasrimiz nima bo'lyapti? Dastlabki holatdan kamayyapti bu yerda. Ya'ni nechaga kamayyapti? 57 taqsim 2 ga kamayyapti. Buni 57 ni 2 ga bo'lsak nechaga teng? 28 ga teng. 28 butun 1 taqsim 2, ya'ni mana shuncha martda kamayar ekan do'stlar kasrimiz. Xo'p, bunday degan javob esa mana D javobda keltirilgan ekan. Xo'p, 32-chi misolimizni ham aytilyapti. Mana shu va kasrlar butun qismining o'rta arifmetigini toping deyilyapti. Xo'p, 65 taqsim 6 ning butun qismi nechiga teng? Buni bo'lsam 60 misol uchun 10 butun nechidir chiqadi. Demak, men unga butun qismi nechini olaman? 10 ni o'zini olib qo'ysam bo'ldi birinchi holatdan. Ikkinchi holatdanchi? 39 taqsim 8 ning butun qismi nechiga teng? Albatta 4 ga teng. Demak, buni 4 ni olsam bo'ldi. Endi bularning o'rta arifmetik shartiga ko'ra nima bo'lardi? Qo'shaman 10 ni qo'shaman 4 ga. Nechta son qo'shilsa, o'shancha sonlarga hadiga bo'laman, ya'ni 2 ta qo'shildimi, 2 ga bo'laman ekan. Qo'shsam 14, 2 ga bo'lsam 7. Demak, o'rta arifmetiga 7 ga teng ekan. 7 degan javob esa mana A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak, 33-chi misolimizda aytilyapti. 2 sonning nisbati, ya'ni 11 taqsim 13 kabi deyapti. Ularning eng katta umumiy bo'luvchisi, ya'ni e k u b seting ekan 5 ga teng deyapti. Bu sonlarning yig'indisini toping. Mana shu ikkala sonning yig'indisini topishimiz kerak. Endi bu eng katta umumiy bo'luvchisi 5 bo'lgandan keyin nima qilaman? Avval dastlabki holatga qaytarish uchun suratga ham mahrajga ham ana shu 5 ni ko'paytirsam, bu dastlabki holatiga qaytadi, ya'ni qisqartirilgan oldingi holati, ya'ni 55 taqsim nechiga teng bo'lar ekan mana bu? 5 3 15 ning 5i, 5 kara 1 5, 1 ni qo'shsam 65. Demak, 55 taqsim 65 ga teng bo'lgan ekan dastlab. Endi mana shu ikkalasining yig'indisini so'rayapti, ya'ni 55 ni qo'shar ekanmiz 65 ga.
Qo'ysak nechiga teng? 120 ga teng do'stlar. 120 ga teng ekan. Demak, bunday javob mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak, 34-misolimiz. Bu yerda aytilyapti 1 bilan 3. Ya'ni 1 mana shu 1 bilan 3 oraliqdagi mahraji 3 ga teng bo'lgan barcha qisqarmaydigan kasrlarning yig'indisini toping deyapti do'stlar. Endi dastlab holatda mana shuning, mana shuning. Nima deyapti? Mana buni kiritib olamiz, ya'ni mahraji 3 holatiga keltirib olamiz. Uning uchun 1 ni nima deb yozamiz? 3 taqsim 3 deb yozib olsak bo'ladimi? Albatta yozib olsak bo'ladi, chunki u 3 ni 3 ga bo'lsak baribir 1. 9 ni necha deb 3 ni necha deb yozsak bo'ladi? 9 taqsim 3 deb yozsak bo'ladimi? 9 3 ga bo'lsak 3, demak dastlabki holatiga qaytadi. Bu yerdan maqsad nima? Mahrajini 3 ga keltirib olish edi. Demak, endi bu yerda bütün son chiqmaydigan mahraji 3 ga teng bo'lgan sonlarni endi ajratib olsak bo'ldi. 3 taqsim 3 bo'linadi. Demak, undan kattarog'i 4 taqsim 3 ni olaman. Bu birinchisi. Xo'p, ikkinchisi. Yig'indiq ketaveray biroq. İkinci holatda necha? 5 taqsim 3 albatta. 5 taqsim 3. Xo'p, qo'shilgan 6 taqsim 3 ni ola olmayman. 7 taqsim 3 keyingisi. Xo'p, yana plus 8 taqsim 3. 9 taqsim 3 ni nima qila olmayman? Ola olmayman. Chunki u 9 taqsim 3 dan butun son chiqadi. Demak, menga mahraji 3 ga teng-ku, lekin 3 ga butun bo'linmasin degan shart qo'yildi ana bu yerda. Demak, mahrajlari bir xil, demak, suratlarni barchasini bir-biriga qo'shib yuborsam bo'ladi. Xo'p, qo'shib yuborsam necha? Bunga buni qo'shsam 9, 7 ga 8 ni qo'shsam 15, 15 ga 9 ni qo'shsam 24. 24 taqsim 3 ekan. Demak, 24 ni 3 ga bo'lsam 8 ga teng. 8 ga teng degan javob esa mana E javobda keltirilgan ekan do'stlar. Xo'p, 35-misolimizda aytilyapti. Yilning qaysidir oyida deyapti. 3 ta shanba kuni oyning juft kunlariga to'g'ri kelgan deyapti. Shu oyning 25-chi kuni haftaning qaysi kuniga mos keladi deyapti. Endi do'stlar, bizga qaysi oyligi qiziq emas u, balki maymi, aprelmi, maymi, iyulmi, boshi, avgustmi, uni qizig'i bizga yo'q. Bizga qizig'i bor narsa bu nima? 25-chi kunda haftaning qaysi kuni to'g'ri kelganligi bizga qiziq. Chunki javob ana shundan kelib chiqadi. Endi qaranglar do'stlar, bitta oyning ichida 3 ta shanba kuni aynan juft kunga to'g'ri kelish uchun nima bo'lish kerak? U maksimal holatda 2 dan boshlanish kerak shanbamiz. Ya'ni 2-chi kundan boshlanish kerak shanbamiz. Masalan, 2-chi kunni shanba bo'lgan deylik. Xo'p, unga 7 ni qo'shsak necha bo'ladi? 9. 9 ni olmaymiz. 9 ham shanbaga to'g'ri kelgan o'z aslida. Uni olmaymiz, chunki faqat 3 ta shanba juft kunga to'g'ri kelgan degan. Yana bunga 9 ni qo'shamiz, 7 ni qo'shamiz. 7 ni qo'shsak 16. Demak, 16-chi kuni ham shanba bo'lgan. Yana unga 7 ni qo'shsak, haftada 7 kun bor, shuning uchun 7 qo'shyapman. Xo'p, 16 ga yana nima qo'shyapman? 7 ni qo'shyapman. Xo'p, 16 ga 7 ni qo'shsam 23 ga teng. Xo'p, 23 ga teng bo'lsa, yana bunga necha qo'yapman? Yana 7 ni qo'shsam bu 30 ga teng. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, agar 2 dan kattaroq bo'lgan juft kundan boshlaganimizda o'zi mana bu 32 ga o'tib ketgan ular, lekin bizning oylarimizda hech qachon 32 kunlik kun yo'q, oy yo'q. Shuning uchun mana shu kunlardan foydalanamiz endi do'stlar. Mana bu kuni shanbimidi, shanbiydi. Mana 2 ta shanba, mana 3 ta shanba juft kunlarga to'g'ri kelib turibdi. Endi mana bu yerda 24 hamda 25-chi kunlar ham bor. Bizga mana shu 25-chi kun qaysi haftaning qaysi kunligini qiziq. 23-chi kuni shanba bo'lganmi? Shanba bo'lgan. Keyin nima bo'ladi? Bozor bo'ladi 24-chi kuni, yakshanba, ya'ni. Xo'p, undan keyingi kuni nima bo'ladi? Dushanba kuni bo'lar ekan. Demak, 25-chi kuni dushanba kun bo'lgan ekan do'stlar. Dushanba degan javob esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 36-misolimizda aytilyapti. 32 dan katta ekan A soni, 92 dan esa kichik ekan. Shartni qanoatlantiruvchi ikki xonali son deyapti A soni. Xo'p, sonning birinchi raqami o'chirilganda deyapti, u 31 martaga kamaydi deyapti.
uçurulgan rakam, rakamning nechaga teng ekanligini aniqlang deyapti. Misol uchun A sonimiz x y ko'rinishdagi songa teng bo'lgan raqamga misol. Xo'p, mana shu yerda x ni o'chirganimizda deyapti, y ning o'zi qoptida ko'paytirilgan u 31 martaga kamayibdi. Ya'ni qolganiga 31 ni ko'paytirsam dastlab holatga teng bo'ladi, to'g'rimi shartga ko'ra? Mana shundan foydalanaman men bu yerda. Mana bu x, x, y sonlarini nima desam bo'ladi? X ko'paygan 10 deb turib, plus y deb yuborsam bo'ladimi? X ni 10 ga ko'paytirsam x 0, x 0 ga y ni qo'shsam x y yana o'zi qaytib keladi. Demak, mana shunda yozsam bo'ladi. Demak, 31 y bu yerda esa nima bo'lyapti? 10 x teng bo'lyapti. Mana bu buyoqqa o'tib ketsa 30 y ga bittasi kamaysa 10 ga bo'lib yuborsam x teng ekan, 3 da y ga teng ekan do'stlar. Mana shunga teng bo'lsa, endi qaranglar. A miz nimaga teng edi? X y ga teng edi. X y ni o'rniga nima qo'ysam bo'ladi? Y ko'paygan 31 ni ham qo'ysam bo'ladi, chunki bu bir-biriga teng narsa. Demak, o'rniga qo'yaman. 31 y kichik ekan 92 dan 31 y. Katta ekan 32 dan. Endi shu yerda ikkala tomonni ham 32 ga 31 ga bo'lib yuborsam y kichik necha bo'ladi? 92 taqsim 31 dan katta bo'ladi 32 taqsim 31 dan. Xo'p, 32 taqsim 31 ni bo'lsam kasr qismida 1 bütün 1 taqsim 31 ga teng. Bu katta y kichik bunisi bu nechiga teng? Xo'p, bu 2 bütün Hop, 30 taqsim 31 ga teng. Mana shu oraliqqa tegishli ekan y-imiz. Endi qaranglar do'stlar, mana shu oraliqda 2 bütün 30 taqsim 31 bilan 1 bütün 1 taqsim 31 oraligida qanday son bor y-ni qanoatlantiradigan bütün son? 3 yo'q, 4 yo'q, bittagina necha bor mana bu yerda? 2 bor. Demak, y-imiz nechiga teng ekan? 2 ga teng ekan. Bizdan nima so'ralayotgandi? O'chirilgan mana bu x sonni so'ralayotgandi, o'chirilgan. O'chirilgan x sonimiz 3 y ga teng. Demak, 2 ni 3 ga ko'paytirsam 6 ga teng ekan. Demak, o'chirilgan son 6 ekan do'stlar. Dastlab o'zi 62 bo'lgan ekanda 62 ni shunda 6 ni o'chirib borsak 2 ga teng bo'lib qoldi. Demak, u 31 marta kamaydi. Demak, javob bu yerda 6 ga teng ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak do'stlar, 37-chi misolimizda aytilyapti. Ikkita toq sonning yig'indisi 5 ga bo'linadi deyapti. Ikkita toq sonning yig'indisi, masalan, x plus y toq soni bo'lsin-da, u 5 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Xo'p, bu sonlar kublarining yig'indisi qanday raqam bilan tugaydi deyapti. Endi sizlar o'ylab qaranglar do'stlar. Ikkita toq sonning yig'indisi nima bo'ladi? Juz son bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Xo'p, yana bitta narsa. Xo'p, 5 ga bo'linish uchun raqamlarning oxiri necha bilan tugashi kerak? 0 yoki 5 bilan tugashi kerak. Lekin ikkita toq sonning yig'indisi 5 bilan tuga oladimi? Albatta tuga olmaydi, chunki u ikkita toq sonni bir-biriga qo'shsangiz juz son hosil bo'ladi. Oxiri 5 bilan tugab qolsa, u nima bo'lib qoladi? Toq son bo'lib qoladi. Demak, 5 bilan tugay olmas ekan. Bularning yig'indisi necha bilan? 0 bilan tugagan ekan. Endi qaranglar do'stlar. Har qanday toq sonning kubini qo'yib ko'ring. Y. U baribir yana 0 bilan tugaydi, chunki u 3 marta ko'payapti bir-biriga, yana o'zini shunday holatda toq holat, toq-toq ko'rinishda keltirib olaveryapti o'zini. Demak, nima bo'lyapti bu yerda? Baribir natija o'zgarmas ekan. Baribir oxiri 0 soni bilan tugagan ekan. Kubga oshirganimizda ham. Bu yerda nima deyilyapti? Raqami bilan tugaydi, ya'ni necha yig'indisi necha raqam bilan tugaydi deyapti. Albatta 0 bilan tugar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan do'stlar. Xo'p, 38-chi misolimizda aytilyapti. 39 ni bo'lganda qoldiq 9 chiqadigan barcha natural sonlarning yig'indisini toping deyapti. 39 ni nechadir sonlarga bo'layga ekanda qoldig'i faqat 9 chiqursin ekan. Endi do'stlar, qoldig'i 9 chiqishi mumkin, chiqishi mumkin bo'lgan son, misol, kamida u nechidan boshlashimiz kerak? Bo'lishni 10 dan boshlashimiz kerak.
10'dan küçük sonunda olsa hiç koçan kolda 9 çıkmaydı, doğru mu? Demek ki birinci oranda bunu 10'a bulsak neçi buladı? 9 kolda kolada. Çünkü 30'da bütünü 10 diye bulsam 3 katta 9 kolda. 10'u olamız mı? Olamız. Ondan ki neçi var? Hop, 15 var. 15'e 2 bütün 9 kolda kolada. Bunu yam aldık. Ondan ki neçi var? 30 var. 30'a bulsak 9 kolda çıkardı. Demek bana şu 3'te son var iken olay. Bunu 9'a kolda çıkardı. Demek 10 plus 15 plus 30 koşsam bana bu 45 demek neçeyken 55'e dengeken ularının yığınması göster. 55 degen cevap ise bana Y cevapta keltirilgan aziz dostlar. Hop 39-cı misalımız aytilyapti. 2 sutka neçe sekunddan ibaret. Endi dostlar bilasizlar 1 sutkamiz 24 soatdan ibaret. 2 sutka degani 12 barabar ko'paytiramiz. Yani 48 soat ekan. 48 soat. Soat bo'lsin. Hop bu soat bo'lsa, buni sekundga aylantirishim uchun nima qilishim kerak bo'ladi? 1 soatimiz 3600 sekund. Demak, mana shu 48 ni ko'paytirar ekanman 3600 ga. 3600 ga endi kalkulyator ishlatmasak bo'lmaydi albatta bu yerda yoki bo'lsam 36 ni 48 ga ko'paytirib qo'ysak ham bo'ladi. 00 36 ni 48 ga ko'paytirsak 1728. 1728 ekan. Natija esa nima bo'ldi? 17200, 17000 deyman-a, 172800 ga teng ekan. Demak, mana shu 48 soatimiz 172800 sekunddan iborat ekan do'stlar. Demak, bunday degan javob qaysi javobda? Mana Y javobda keltirilgan ekan. Xo'p, 40-chi misolimizda aytilyapti. Kommersant deyapti, ata kostyumni B so'mdan sotib oldi deyapti. Va ularning har birini bir xil bahoda sotdi deyapti. Natijada u deyapti, S, ya'ni S so'm foyda qildi deyapti. Kommersant deyapti, kostyumlarni necha so'mdan sotgan deyapti do'stlar. Qaranglar do'stlar, ata kostyumni jamin puli nech pul bo'lganligini aniqlashim uchun nima qilishim kerak? Bitta kostyumning puliga ko'paytirishim kerak. Kostyumlar sonini, ya'ni kostyumlar soni A, bitta kostyumning narxi B so'm bo'lgan dastlab sotib olayotgan paytda ko'paytirilgan B deyman. Va buni teng deyman-da. Endi qaranglar, shu yerda qiziq joyi bo'ladi-da. Yana baribir o'shancha A ta kostyum bo'lgan u sotayotgan vaqtida ham lekin sotayotganda hech qachon bilasizlar olib sotar, olayotgan paytda B so'mga olib, albatta uni nima qiladi? Qimmatiga sotadi uniga, uni ustiga narx qo'yib. Ya'ni uni misol N so'mdan sotganda, N so'mdan sotgan. Endi u nima qilgan? S so'm foyda qilgan. S so'm foydani bu yoqqa qo'shib qo'yolmay yoki minus S qilib yozishim kerak. Yoki bo'lmasa mana bu yoqqa plus S qilib qo'ysam, mana bu tenglikni to'g'ri qilgan bo'laman, o'rtada qo'ygan tengligimni. Endi qaranglar, shu yerda tushuncha beraman. Mana bu dastlabki bir xil kostyumlar soni teppa-teng oldingi bilan. Lekin narx nima ko'tarildi bu yerda? N so'm narx. Ko'tarildi albatta, olib sotar bo'lgandan keyin qo'yadi ustiga. Qo'ydimi? Demak, mana bu tomon natija oshdimi? Dastlabki mana bu holatdan qimmat bo'ldi. Ana shu qimmatlagan narxini mana bunga qo'shib qo'ysam, ya'ni foyda ko'rgan S so'mini o'rtadagi tenglik endi to'ppa to'g'ri bo'ldimi? Tenglik to'g'ri bo'ldi endi. Mana shu yerdan endi nima qilib qo'yishim kerak? Mana bu endi topib qo'yishim kerak ekan. Necha so'mdan sotgan ekanligini aniqlashim uchun. Uning uchun nima bo'ladi? A n teng bo'ladi. A n teng bo'ladi. A b plus c ga. Bu yerdan n teng bo'lar ekan, a ko'paygan b plus c taqsim a ga. Mana shu formula orqali u necha so'mdan sotgan ekanligini aniqlasak bo'lar ekan do'stlar. Demak, bunday javob mana A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Menimcha tushunarli bo'ldi do'stlar, mana bu formulamiz. Xo'p do'stlar, demak shu yerda darsni yana yakunlaymiz. Kelgusi 41-chi misolning mana shu darsligimizning 5-qismida ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ungacha esa xayr, sog'omon bo'linglar.